O'zbekistonda 16 yildan beri yuqori sifati bilan hamda stili bilan mashhurlikka erishib kelayotgan Iris brendidan A365 modelimiz haqida gaplashamiz. Modelimizda sensor управление hamda голосовой управление, ручной управление da bemalol boshqarsanglar bo'ladi. Bluetooth kolonka, hamma narsasi mavjud. Oyoqni tagidan boshlab bo'yni tepa qismigacha massaj qiladi. Сиденье обогрев lari ham bor. Hamda yoshi katta insonlarimizga tavsiya qilib qolaman. Shunaqangi приятный massaj qiladiki, energiyaga to'ldirib qo'ya qoladi. Bu modelimizni 20 million sotganmiz. Sizlar uchun hozir 14 millionga xarid qilish imkoniyatiga egasizlar. Hamda bu modelimizni boshqa ranglardan ham mavjud. Bemalol Qazi mahalla do'konimizga tashrif buyuringlar. Iris to'g'ri tanlov.